Assalomu alaykum aziz qatnashchilar, bizlar bugun Samarqand viloyati Samarqand mashina bozoridamiz. Epika so'ragan aka-ukalarimiz uchun mana shu epikani narxini hozir bir so'rab, sizlarga bir qator tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Bu epikani yili nechi bu aka? 9. 2009 a? 2009 nima deydi, nechi kuruk yurgan bu? Nima? 1,5 kuruk yurgan. 1,5 kuruk yurgan. Narxi qancha buni? 11,000. 11,000. 11,000 deyapsiz. Bozor bir nima so'radim aka? Ya hali Bozor 10,000 qildi bermadim aka. 10,000 ga bermadingiz. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? 10,800 bo'lsa beraman. 10,800 bo'lsa berib yuboraman deyapti. Mana holatini ko'rib turibsizlar mashinani. Toza. Xullas. 10,800 bo'lsa beraman deyapti mana. Telefon raqamingizni aytib yuborasizmi aka? Telefon qilib so'rasam maylimi? Mayli aka, 91lik. 91lik 557. 557 2819. 2819. Ismingiz nima aka? Ismim Alik. Aliga akaga telefon qilib so'rayverasizlar. Aliga aka, mayli savdoingizni charchamang. Mayli. Mana mashina chiqib ketyapti. Uje biz bozorga kiramiz deguncha ham o'zi ancha vaqt o'tib ketdi. Faqat chiqish bor, kirishga xot bo'lmay qoldi. Mana ko'rib turgan epkalaring 10,800 bo'lsa beramiz deyapti. Yili 2009. To'liq obzor qila olmadik. Hozir yana bir boshqa epikalarni ko'ramiz. Epika so'ragan aka-ukalarimizga hozir bozordan bitta topib oldik mana. Ko'rganingizdek, mashinalar hammasi shoshilib chiqib ketyapti mana. Assalomu alaykum. Aka, bu mashinani sotmoqchimidingiz yo shunday kirdimi? Sotmoqchiman. Ha? Sotasiz? Nechi pul qildi buni bozor? Nechinchi yil bu? Ha? 2000 nechi pul deyapsiz buni? 11,000 dollar deyapsiz. Qancha bo'lsa berasiz buni? Aka, bu epika nechinchi yil bu? 2010. 2010 a? 2010. Narxi qancha bo'layapti? 10,000 deyapti. 10,000 deyapsiz a? A, nechi pul qilsa berib yuborasiz? Endi kelishamizda. A, nechi kuruk yurgan bu? 2 kuruk. 2 kuruk yurgan a? Yo, nechi pul bo'ladigani qilib berasiz? Telefon qilib so'rasam maylimi? Endi sizlardanda. Ha? Bo'ladigani. Yo, mashinani men olmayman, endi YouTube da ko'rib nimalar oladida. Telefon raqamlaringizni aytib yuboring, ular telefon qiladi, aloqaga chiqadi. 91lik kod bilan 556 75 75 75 mana shu raqamlarga telefon qilib, ismingiz nima aka? Ismim Bobur. Bobur akaga murojaat qilaverasizlar. Bobur farqi yo'q. Mana shuni kapotini ochib bir ko'rsak bo'ladimi? Bitta ochib yuboring kapotini. Ko'rsin-da buni mashina oladiganlar. Qayerda bo'ladi bular? Mana motorlarni bir qator olib qo'yamiz mana. Mana shu joyga yaqin qilib olamiz bitta. Metan gaz balon o'rnatilgan, ha? Balonlari qanday? Balonlari yangi, balonlarni holatini olib qo'yamiz. Salonini ham bitta olsak bo'ladimi aka? Salonini olaylik bitta. Baloni yo'q, saloni yo'q. Mana bu yoqdan. Mana epika so'ragan akalarimiz. Salon holatlari. Xullas, ekrandagi ko'rib turgan raqamlarga chiqib, Bobur akadan so'rab, savdo qilib kelib olib ketaverasizlar. Bobur akami, Nodir akami farqi yo'q. Bobur akami, Nodir akami. Ha, ikkalasi ham javob beraveradi. Bobur aka ham, Nodir aka ham javob qilaveradi sizlarga. Keyingi mashinalarga o'tamiz endi. Sog' bo'linglar. Mayli. Samarqand mashina bozoriga mashina juda ham ko'p, mana ko'rib turganlaringdek. Epikalarni oldik, ko'plari xohlamayapti oldirishga, nima qilib YouTube ga qo'yamiz desak, bilmadim epikalarni nima qilyapti. Xullas, qolon Malibu 1larni narxlarini so'radik. 16 million deyapti, 15,5 millionlarga ham beramiz deyapti. Ana nima? Ko'pchiligi xohlashmayapti YouTube ga qo'yishimizni. Shuning uchun mana shu videoni ko'rib turibsizlar. Epikalarni bir ikkitasini oldik. O'sha videosini ko'raverasizlar. Telefon raqamlariga cho'g'anmiz. Sizlarga qanaqa mashinalar qiziq bo'lsa, keyin kommentariyada yozsalaring, kelasi hafta nasib bo'lsa, narxlarini sizlarga chiqarib beramiz. Bu bozorgacha kirib kelishda ham o'zi bo'lmadi. Shunaqangi probka ekan. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.